Chinor Turkiya klinika va laboratori 35 yildan ortiq tajriba va xalqaro darajadagi ishonchli sertifikatlarga ega bo'lgan holda endilikda Afg'onistonda o'zining rasmiy namoyandaligini ochgan. Biz eng zamonaviy tibbiy uskunalar va malakali mutaxassislar jamoasi yordamida eng murakkab laborator tahlillarini aniq tashxislash imkoniyatini yaratdik. Shu bilan birga, tashxis xizmatlarimizdan tashqari, tajribali mutaxassislarimiz nazorati ostida samarali davolash xizmatlari ham ko'rsatiladi. 24 soatlik xizmatlarimizda shoshilinch bo'lim, laborator, doruxona, X-ray, ultrasound va ekodoppler mavjud. Shuningdek, ichki kasalliklar, bolalar bo'limi, yurak, ko'z, yuqumli kasalliklar, endoskopiya va hazm tizimi, ortopediya, ayollar va tug'ruq bo'limlari tajribali mutaxassislar tomonidan muoyana etiladi. Sizga kerak bo'lgan barcha xizmatlar bir joyda yuqori sifat, tezkorlik va ko'plab markazlarga nisbatan arzonroq narxlarda taqdim etiladi. Chinor Turkiya klinika va laboratori sizning sog'ligingizni o'zining asosiy vazifasi deb biladi. Manzil: Kobul shahri Nav Shahid chorrahasi, Crown Plaza, 1-raqam.